U anta Toshkent kafesi, bu yoq tomonda bozor, mana bu yoq tomonda Atlant avtoservis va Atlant somsa. Mana bu yoq tomonda Atlant poliklinika. Xuddi shu burchakda mana bu yoqda парковка si bo'ladi. Bu tomonda ham парковка si bo'ladi. 850 квадратный metr joy ijaraga beriladi. Bu yoq tomoni podvali bilan birga 3 qavat, narigi tomoni shundoq ham 3 qavat. Mana shunaqa joy qidirib yurgan tanishinglarga, yaqininglarga, hamkasbinglarga jo'natib qo'yasizlar. Shu bugun mana shu joyni обзор ini ko'rsatamiz kanallarimizda. Savolinglar bo'lsa, yozib qo'yinglar, layk bosish esinglardan chiqmasin. Salomat bo'linglar. Avto servisda ishlaydigan akalarimiz uchun boks ijaraga beriladi. Qimmat ham emas, 3,5 dan ko'proq, 4 metrga yaqin. Bunaqasiga 7,5 metr. Hop, ikkinchisini ko'rsatamiz. Hop. Ikkinchisi яма lari bilan birga. Mana ikkinchisi xuddi o'shani kopiyasi, яма lari bilan birga, mana отопления si, hamma sharoiti bor. Jo'natib qo'yinglar, kelsin, ko'rsin, ijaraga olsin, ishlatsin. Mana bu kichkinagina xonamiz ijaraga beriladi. Ofisga rosa to'g'ri keladi. Отопления si bor, kanalizatsiyasi bor, освещения si bor, remontdan chiqqan, ikkita oynasi bor. 5 ga 8 metr ekan, почти 40 metr kvadrat ekan joy. Alohida вход выход i bor. Mana bu yoqda perila qo'yilgandan keyin shundoq chiqib ketiladi va shu yerdan kirib kelinadi. В целом ofis uchun joy zo'r ekan.